Tasavvur qiling. Qiyomat qoyim bo'ldi. Butun xaloyiq hisob uchun mahsharga to'plangan. Hammalari jannat ahli jannatga, do'zax ahli esa do'zaxga ajratilishini kutib turibdi. Mana, ajrim ham hal bo'ldi. Jannat ahli zavq va shavq bilan jannat sari, do'zax ahli esa hasrat nadomatlar bilan do'zax sari yo'l tutdilar. Nogahonsiz dunyo hayotida u yoqda turishingiz hech xayolingizga kelmagan joyda turib qoldingiz. Bilasizmi u qayer? U arosat. Arosat. Ha, siz arosatdasiz. Negaki savoblaringiz bilan gunohlaringiz barobar bo'lib qoldi. Endi to Alloh taolo sizni joyingizni tayin qilib bergunicha shu yerda turasiz. Oxirgi hukm qaysi manzilga ekanini bilmaysiz ham. Sudrushdagi holatingizni o'ylang. Joyingizdan jila olmaysiz, lekin jannat ahli noz ne'matlarga burkanib shodlanayotganiga qarab, ular orasida bo'lishni orzu qilyapsiz. Do'zax ahlini ham ko'rib turibsiz. Ular zahar zaqqumlar ichida azobdan dod faryod qilyaptilar. Siz esa ularning safiga qo'shib qo'ymasligini so'rab, Alloh taologa zorlanib, ingrab duo qilyapsiz. Shu vaqt o'ylaysiz: "Xo'sh, sizning jannatga kirishingizga nima kamlik qildi? Nima uchun arosatda turib qoldingiz? Bilasizmi nega? Buning sababi juda ham arzimas narsa. Sizga atigi bittagina savob kamlik qildi, xolos. Bittagina savob kamlik qildi, xolos. Eslaysizmi? Bir kuni qo'shningiz oldidan o'tib, unga salom bermagandingiz. Koshki o'shanda salom berganingizda edi, hozir zor bo'lib turganingiz savobni qo'liga kiritgan bo'lardingiz. Eslaysizmi? Bir kuni do'stingiz oldingizdan o'tganida uning yuziga tabassum bilan qaramagandingiz. Qani edi o'shanda tabassum qilganingizda? Axir birodaringiz yuziga tabassum bilan boqishingiz sadaqa edi-ku. Sadaqa. Esingizdami? Bir kuni ketayotganingizda yo'lda insonlarga azor beradigan narsa yotgandi. Uni ko'rdingiz, lekin o'tib ketaverdingiz. Koshki o'shani bir chetga olib tashlaganingizda edi. Yana eslaysizmi? Bir kuni namozga azon chaqirilgandi. Ha, siz uni eshitdingiz. Lekin televizorda qaysidir serial tomoshasini deb namozni kechiktirdingiz. O'shanda namozingizning savobi noqis bo'lgandir balki. Yana eslaysizmi? Qaysidir kuni otangizga, yana boshqa kuni esa onangizga g'azabingizni sochgandingiz. Hatto bir kuni onangiz sizdan qattiq xafa bo'lib, norozi bo'lib uxlagandi-ya. Norozi bo'lib uxlagandi-ya. Norozi bo'lib uxlagandi-ya. Boshnalaringiz bilan tun-u kun o'tirib, g'iybat va mishmishlar bilan vaqtingizni zoya qilganingizni ham eslagandirsiz. Koshki. Koshki shular o'rniga Allohni zikr qilsaydingiz. Shu turishda buni eslaysiz. Bu his qilish uchun bir xayol edi xolos. Lekin aslida-chi? Hayhot. O'tgan kunlaringiz davomida nomay amolingizga nimalar yozildi ekan? Ular sizning foydangizgamikan yoki zararingizga? Balki mana shunday arosatda qolib ketmasligingiz uchun bir emas, minglab ajru savoblarni qo'ldan boy bergandirsiz yoki boy berayotgandirsiz. Shunday ekan, hisobga tutilishingizdan oldin o'zingizni sarhisob qiling. O'zingizni sarhisob qiling. Sar